850 kilo chiqqan bu. Ikki oyda, ha, jonivor. Nasib bo'lsa 800 kilodan u yoqqa mol sust o'zgaradi. Ya bir xil o'zgarib ketadi. Endi qiyinda. Katta narsani qarang. Hali ham yaxshi tuyoqlari ketmabdi. Shuncha bilan go'sht beradi, yog'. İçini ochmadilaringiz-da. Ihi. Ha, janavor ketdi mana. Xudo xohlasa rekord bo'lsin. Qancha bo'lsin? Bir tonna bo'lsin. 915-16 kilo. 915 kilo bo'libdi. Ha, janavor. 2 oyga bu endi susayibdi-da katta. Kattaligini qarang. Qancha bo'lgan endi bu 600 kilo bo'lganmi? Bu nima aka bu? 915 kilo chiqdimi? Ha. 65 kilo. Biriga 1 kilo o'zgaribdi, bu yoqqa endi susayibdi. O'lma kuniga 1 kilo olibdi-da, bu yoqqa endi susayibdi. Katta novvoylik oldiga mayda bo'lib qoldi bu.